Kalinso Ochilovna, Navoiy viloyati, Karmana tumani, Talqoq mahallasi. 3-uy 37-chi xonadonda yashayman farzandlarim bilan. Sizga murojaatim shundan iboratki, meni katta farzandim 1991 yilda tug'ilgan Axtamov Oxunjon. O'g'lim Navoiy shahridagi nufuzli firmalardan biri Zarafshan Golding Group firmasida 2014 yil hisobchi vazifasiga qabul qilingan ishga. 2016 yildan boshlab savdo menejeri lavozimiga ko'tarilgan. Shundan beri 2020 yilning 2 noyabriga qadar shu lavozimda ishlab keldi. O'g'lim shuncha yillar ishlash jarayonida o'sha mas'uliyati cheklangan jamiyat, ya'ni senator Ulug'bek Fayziyev tomonidan bir necha marta taqdirlangan. Ishlari juda ham yaxshi olib borgan edi. Bu yerda asosan bu firmada qiladigan ishlari kelgan mijozlarni, ya'ni xonadon sotib olayotgan mijozlarni o'sha uylar bilan tanishtirish, ularga yo'l ko'rsatish va o'shalarga ta'riflab berish asosiy vazifasi hisoblangan. Lekin o'g'limni mana shu yili sentyabr oyidan boshlab ichki tekshiruvlar tashlanib, bir necha marotaba kamomatlar chiqayotganligini aytishgan. O'g'lim o'sha paytlarda kamomat bo'lishi mumkin emas degan fikrda bo'lib, ishini davom ettiravergan. Karantin bo'lishiga qaramasdan o'g'limga stiker berilgan edi mashinasiga va xonadonlarga borib o'sha pullarni yig'ib kelish vazifasini yuklatilgan. Endi mana shu jarayonda o'g'lim karantin bo'lishiga qaramasdan Navoiy viloyati bo'yicha, Samarqand viloyati bo'yicha o'sha xonadon egalaridan pullarni yig'ib kelgan. Lekin o'sha oktyabr oyida o'zi ham koronavirusni yuqtirib olgan va 3 kun bor yo'g'i 3 kungina dam olib uyda davolangan. Undan keyin bizga ham yuqqanligi ma'lum bo'lib, oilamizdagi barchamiz shu kasallik bilan davolandik. Men o'zim viloyat Navoiy viloyatida yuqumli kasalliklar kasalxonasida davolanib chiqdim o'zim ham. Shundan keyin men bu voqealardan ota-onamizlar xabarimiz yo'q edik. Bizga bu narsalarni kech, ya'ni o'sha noyabr oyida men kasalxonadan chiqqanimdan keyin har xil gaplar eshitilavergandan keyin men o'zim telefon qildim. Rahbar o'rinbosari, ya'ni Farruh degan yigitga, Majid Bayanov Majid degan yigitga telefon qildim. Bu yigit o'sha kuni menga tushuntirib berishicha, o'g'lim firmaga katta xiyonat qilayotganligi, pullar o'g'irlanganligi, kamomatlar bo'layotganligi to'g'risida ma'lumotlar berdi. Men juda ham shokka tushib qoldim. Chunki men o'zim o'qituvchi bo'lib ishlayman. Ikkinchi guruh nogironiman, yurak kasalliklari bo'yicha. Farzandlarimni to'g'ri yedirib, to'g'ri ichirib, to'g'ri tarbiyalaganman deb hisoblayman o'zimni. Mana shu farzandlarimni faqat ta'minlay olganligim sababli men 26 yil ijarada yashab, 26-yil yilda, ya'ni o'g'limni uylantirishdan 2-3 oy oldingina men mana shu firmani yordami orqali 26 yil deganda 3 xonali kvartira sotib oldim va o'zim oyma-oy o'sha qolgan kreditlarni to'lab kelmoqdaman. Endi mana shu firmani ish olib borish tartibi ancha tartibsizliklar bilan olib borilganligi sababli o'g'lim bu yerda kirim chiqim daftarlari qo'lda yozib boriladigan daftarlar bo'lganligi sababli mana shu kamomatlarni hisob kitob qilamiz degan paytda ko'p daftarlar topilmaganligi aniqlandi. Ya'ni o'g'lim o'sha topshirgan pullarini yozilgan daftarlar yo'qligini aytdi. Va shu orqali mana tekshirib borilganda
Mijozlar birontasi kelib shikoyat qilmagan, lekin yillar mobaynida shu tartibda ish olib borilganki, qaysidir bir mijozga kvitantsiyalar berilgan, qaysidir bir mijozlarga kvitantsiyalar berilmagan, qaysidir bir mijozda shartnomalar bo'lmagan. Bularning sabablari bizning fikrimizcha hozir endi ayon bo'lyaptiki, bu soliqdan yashirish bo'lgan maqsad. O'sha uchun hozirgi chiqarib bergan bizga kamomatlar tekshiruv natijasida 2 milliarddan ortiq kamomatni o'g'limda bo'yniga qo'ydilar. Lekin o'g'lim bir necha marta kirib, hattoki mana bir kunda menda asosli bir xatlarimiz bor. Mana shu yerlarda bir kunda o'zida mana shu summalar bir necha marta almashyapti. Ya'ni ertalab tekshirganda 1 milliard 900 million bo'lsa, bir tekshirganda mana bunday 2 milliarddan ortiq summalar kirib chiqyapti. Bir tekshirganda 1 milliard 700 ga tushadi. Bu qog'oz ichki tekshiruv bo'yicha oddiy qog'oz bo'lsa-da, mana bu yoqiga chetida nima asos qilindi bunga desa, shu summalarni kirib chiqishiga bular ko'rsatyapti. Qaysidir mijozning qo'lida kvitantsiyasi yo'q. Qaysidir mijozning qo'lida, masalan, 40 millionlik kvitantsiya yo'q, qaysidadir asosan o'sha savdo bo'limidagi kompyuterlarga kiritilgan bo'lishiga qaramasdan yoki o'sha daftarlarga qayd qilingan bo'lsa-da, bu summalarni 50%dan ko'p, hattoki juda ko'p miqdordagi pullar kirim qilinmaganligi yoki o'sha daftarlar yo'q bo'lganligi aniqlangan. Shundan keyin bular bizga o'g'limdan 2 noyabr kuni majburan ariza yozdirib olishgan. Shuna qilib bu firmada, ya'ni Zarafshan Golden Group firmasini rahbariyati, ya'ni o'rinbosarlari tomonidan bir qancha bosimlar, bir qancha fitnalar uyushtirildi desam ham bo'ladi. Chunki mana shu o'g'lim bo'yniga olmagandan keyin kamomatlarni ularda bir qancha daftarlarni yo'qligi aniqlandi. Ya'ni bu firmada o'rinbosar sifatida ishlayotgan Payanov Majid, Bozorov Fozil hamda shu Posbon bo'lib ishlaydi o'zi Rajabov Farruh degan yigitlar tomonidan bizga bir qancha bosimlar bo'la boshlandi. O'g'limda 2 noyabrda ishdan bo'shatgan bo'lsalar, shundan keyin har kuni o'zimizni shaxsiy kvartiramizga kelib, ertalab soat 6 dan boshlab keladi. Rajabov Farruh degan bir yigit juda bo'ylari baland, vahima bilan kelib bizga eshiklarimizni buzguday qilib taqillatadi va o'g'lim bilan dadasini tezlik bilan ularni ishxonasiga borishini hamda ertalabki hisobotda bular hisobot berishini, kamomatlarni joyiga to'ldirishini, xo'p, kecha bu gaplar aytilgan, yana bugun nimaga kelding desa, yana har kuni mana shunday holatda yashay boshladik. Biz butunlay tinchligimiz yo'qoldi. O'g'lim necha marta tushuntirdi, borib o'sha tekshirishlarni natijalarini ko'rsatib berdi, lekin daftardagi u raqamlar o'zgarmas edi. Oldida bo'yniga olinadi, o'chiriladi. Bu safar borganda o'sha summalar salkam 2 milliard atrofidagi summa o'zgarmadi. Shundan so'ng o'g'lim noiloj qoldi hamda firmadagi juda ko'p katta kreditorlar ochilib ketmasligini oldini olish maqsadida ham o'sha ishxonaga chaqirilsa ham bormay qo'ydi. Chunki ular tomonidan ko'p bosimlar bo'ldi-da. Video yozuvlar bor. Aynan o'sha rahbar Ulug'bek Fayziyev tomonidan shunaqa baqiriqlar, chaqiriqlar, stolga urib uni vajohatidan har qanday inson qo'rqadigan darajada edi. Endi hozirgi kunda kelib shuncha katta kompaniya bo'lsa ham, mana o'g'limda hech qanday buxgalteriya, hisob-kitob yoki kassir lavozimida bo'lmasa ham, ya'ni o'sha savdo bo'limiga hech qanaqa rishotkali bir alohida kassir
kiplik yoki pul saqlash uchun alohida joy qilinmagan edi. Yaqin kunlargacha hattoki kameralar ham qo'yilmagan edi. Umuman olganda bu ishlar hammasi uyushtirilganligi aniq bo'lib qoldi. Chunki hozirgi paytda o'g'lim o'sha Navoiy shahar hibsxonasida saqlanmoqda, lekin o'g'limda IB butunlay yo'q demasam ham, lekin buncha kamomatlar o'qdi o'g'limga. Bo'yniga mana shu firmani mas'ullari kelishgan holda bosib o'tiribdi. Yana bitta narsa, bu firmani yuristi, ya'ni Halil Farruh degan bir yigit, men o'z quloqlarim bilan eshitib juda hayratda qolganim, shunchalar u yigitda na muomala bor, na bir tartib bor, yurist sifatida ham bir insonlarni eshitish yo'q u yigitda. Lekin kelgan har bitta kelgan emas, chaqirib olib mijozlarni tinchini buzib, har bittasini tekshirib, qo'lida kvitantsiyasi yo'g'ini, seni puling to'lanmagan, sen borasan, oxirdan pulingni olasan, sen shuncha pulingni hujjatlarini olib kelasan, shartnomasi yo'q, sen pullaringni borib oxirdan olasan degan vajlarni, shunchalik haqoratlarni, oxirjon yeb ketgan bu pullarni o'g'irlik qilgan, juda ham ko'p shaxsiyatga tegadigan gaplarini juda ko'p haqoratladi o'sha yigit ayniqsa. Mijozlarni hammasini miyasini zaharlab tashladi. Ular haqiqatdan meni o'g'lim o'sha pullarni yegan deb hisoblaydi hozirgi kunda. Lekin agar meni o'g'lim shuncha pullarni, milliardlab pullarni agar yegan bo'lsa, men shu kecha kunduzda o'g'limni hibsxonada saqlamagan bo'lardim. O'sha pullar bilan hech bo'lmasa bolamni himoya qilar edim, olib chiqar edim. Iltimos qilaman, hurmatli prezidentimiz, mana shunday yurtimizda bo'layotgan nohaqliklarni, mana shunday senatorlar oddiy bir oiladan chiqqan oddiy bir yigitlarni, yosh o'sib kelayotgan yigitlarni mana shunday xo'rlashlarini oldini oling. Menday bir onaizorlarni xo'rlanayotgani, men hozirgi kunda hatto o'zimni uyimda yashayolmayman, sababi o'sha uyimga borib, biz u uydan chiqib ketdik, keyin qarindoshimiznikida yashay boshladik. Uyimni eshiklarini buzganlar, dastalarini buzib ketgan, har kuni borib eshigingiz, qo'shnilarim aytadi, xuddi yiqilib ketadigan darajada taqillatadi kelib. Mijozlarni yo'naltirgan, boringlar uydan borib so'ranglar, ota onasidan so'ranglar, pullaringni ular to'lab beradi degan gaplar bo'lgan. Umuman olganda men juda ham xohlayman, meni farzandlarim mana shu O'zbekistonda erkin, ozod yashashlarini, ularni ham haqqi borligini, lekin bolam nohaqdan o'tirganligini, shuncha katta korxonada meni farzandim bir qancha ismlarni, familiyalarni keltiryapti, pullarni kimlarga topshirganligini aytyapti, lekin tergov bo'limida ham hozir yoki o'sha ichki ishlarda ham bironta bu firmani bironta ishchisi yo'q u yoqda, faqat o'g'lim bitta o'zi javobgar bo'lib o'tiribdi. Lekin o'g'lim 6 yil mobaynida halol ishladi, xizmatini qildi, o'sha rahbar tomonidan bir necha marta taqdirlandi. Agar meni farzandim o'sha yerga xiyonat qilgan bo'lsa, pulla o'g'irlik qilsa yoki o'sha yerga to'g'ri xizmat qilmasa, qaysi bir inson birovga mukofot beradi yoki bir kishiga siylaydi? Hech qachon bu narsa. Men o'ylaymanki, meni farzandim hech qachon xiyonat qilmagan, pullarni kimlardir qilgandir xiyonat, qayerlargadir yashirgandir, lekin kirim chiqim daftarlar topilmadi, o'zlari ham o'sha narsalarni solishtirib berolmadi. Sizdan iltimos qilib so'rayman, yordam bering menga, farzandimni chiqishini, farzandim bilan men ham tinch totuv oilam bilan yashashimni. Hozirgi kunda ham juda ko'p mijozlar bizni shu pullarni to'lab berishimizni talab qilayotganligini, hattoki firmaga
firmanın nomidan umuman ariza bermagan insonlar da ham familiyalarini kiritib kelgan. O'g'lim to'lab bergan masalan bir 24 millionlik qarz bo'lgan insonlarni yolg'onlar ro'yxatga kirgizib bergan. To'lanmagan ana shulardan qarzi bor deyapti. Men haqiqatni talab qilaman. Mayli, agar o'g'limda ham aybi bo'lsa, aybiga yarasha javob bersin. Lekin qolganlarchi, o'rda ishlaydigan o'g'lim savdo bo'limini boshlig'i bo'lsa, qo'lida yordamchilari bor. Yoki o'rda kassirlar bor, buxgalterlar bor, hisobchilar bor. Bular meni o'g'limga shunday mijozlarni o'sha yurist mijozlarga bir necha marta takrorlab aytganini o'z quloqim bilan eshitdim. Bu yigit pechatlarni yasatgan, yasama podpislar, ya'ni imzolar o'zi qo'ygan degan gaplarni qilyapti. Nahotki biz shu narsalarnigacha isbotlab bera olmasak, o'g'lim bir necha marta aytdi, ularga hech qanday bunaqa ish qilmaganman, meni qo'limda turmaydi pechatlar. Hisobchilarda turadi, buxgalteriyada turadi deganiga qaramasdan bolamga haliyam bosib o'tkazib kelyapti. Yana bitta narsaki, o'sha kamomatlarni qanday yo'l bilan undirishni bilmasdan turib, bular 3ta o'rinbosar, 2ta o'rinbosar hamda bitta qorovul, ya'ni posbonlarni boshlig'i, uchalasi o'g'lim 2 noyabrda ishdan bo'shagan bo'lsa, 19 noyabrda go'yoki ular o'g'limga bittasi 250 million, bittasi 232 million, yana bittasi 200 milliondan ortiq qarzga pul berganmiz deb borib notarius orqali tasdiqlatib, bosim bilan o'g'limga qo'l qo'ydirib olganlar. 750 milliondan ortiq pulni ular go'yoki o'g'lim ishdan bo'shab ketgandan keyin, o'g'lim firibgar bo'lsa, uyda kamomatlar qilgan bo'lsa, qanday qilib men o'g'limga ular ishonib shuncha pullarni berishim mumkin? Bularning hammasini menda isbotlari bor. Soliqdan yashirgan pullarini ham juda ko'p menda asosli hujjatlari bor o'g'limda. Iltimos qilaman, menga yordam qiling. Haqiqatni ochib beringlar. O'g'limni qutqarib bering, iltimos sizdan.